Avvalgi dasturlarimizda Ozarbayjonning Boku shahrida O'zbekiston madaniyat kunlari tadbiri o'tkazilayotgani haqida gapirgan edik. O'zbek san'atini targ'ib etayotgan tadbirlarni Məcid Şamxalov asari asosida tayyorlangan Qaynona spektakli yakunlab berdi. Uni Muqimi nomidagi musiqali va drama teatri aktyorlari sahnalashtirishgan. O'g'il tuqqan qayerda yashaydi oyim tilla? Qani gapiringchi? Oshxonada bo'ladi joyingiz. Qaynona filmini Ozarbayjon xalqi bilan birga yurtdoshlarimiz ham sevib tomosha qilishadi. Aynan ushbu kinokartina o'zbekistonliklarning Ozarbayjon san'atiga bo'lgan muhabbatini yanada oshirgan. Bugun ushbu spektakl Ozarbayjon Davlat Musiqili Teatrida bir guruh o'zbekistonlik mahoratli ijodkorlar tomonidan sahnalashtirildi. Ozarbayjon xalq artisti Nasiba Zinalova ijro etgan ushbu obrazni aynan shu sahnada aktrisa Muqaddas Sotvoldiyeva gavdalantirdi. Biroz hayajonli kechdi, ammo rol haqiqatda o'z maromiga yetkazilgan deya baho berishdi tomoshabinlar. Представление было великолепное. Мы получили колоссальное удовольствие. Спасибо большое. Ташкент театрының һәм Бакыда, һәм дә Азербайджан театрларының Ташкентта гастрольләре булачак. Актрисаларын, актёрларын ойыны сәхнәдә доğrudan да чак гүзәлде. Ән чак менән хошма гәлән Qaynona иде ве бер дә Илгар. Менә шу театрның фидакары халык артисты Насиба ханым баскан изларны сахнага басып безән чыктык. Бундан мин бахтлымын.